Salom, aziz bolajonlar. Sizlar bilan yana uchrashib turganimdan xursandman. Bugun avvalgi darsimizda tanishgan ifodalarda amallar tartibi mavzusini mustahkamlaymiz. Demak, bugungi darsimizda siz ifodalarda amallarning bajarilish tartibi qoidasidan foydalanasiz. Ishonamanki, ushbu mavzuni mukammal bilib oldingiz va bugungi topshiriqlarni xatoliklarga yo'l qo'ymay osongina bajara olasiz. Ushbu darsda ham suv haqida suhbatimiz davom etadi. 8-betdagi 108-chi darsni oching. Nazaringizni birinchi topshiriqqa qarating. Siz rasmda Qozog'istondagi Buxtarmen, Qopchig'ay va Chordara suv omborlarini ko'rib turibsiz. Suv omborlari nima ekanligini bilasizmi? Tinglang. Bahor faslida tog'lardan juda ko'p hajmda qorlar erib, buning oqibatida qishloq va shaharlarni suv bosish xavfi tug'iladi. Mana shu xatarning oldini olish maqsadida suv omborlari quriladi. Bundan tashqari, yozda ekinzorlarimizni sug'orishda suv taqchilligi, ya'ni yetishmovchiligi ro'y beradi. Mana shunday paytda suv omborlaridagi suvlar kanallarga yuborilib, ular orqali ariqlarga keladi. Mana suv ombori haqida ham bilib oldingiz. Endi rasmlarning tagida berilgan ifodalarga qarang. Misollarni to'g'ri yechsangiz, suv omborlarining eni hamda chuqurligini bilib olasiz. Qani, Buxtarmen suv omborining eni va chuqurligini birgalikda topaylikchi? Ifodani chiroyli, xatosiz ko'chiring. Yozuvingiz chiroyli chiqishi uchun tanani to'g'ri ushlab, daftaringizning o'ng tomonini ozgina tepaga ko'tarish lozimligini bilasiz-a? Endi amallarning bajarilish tartibi qoidasini esga tushirib, amallar tartibini aniqlang. Aniqladingizmi? Endi o'zingizni tekshiring. Xatolikka yo'l qo'ymagan bo'lsangiz, misolni yechishda davom eting. Javobingiz 40 bo'lsa, balli. Ikkinchi ifodani ko'chiring. Amallarning bajarilish tartibini belgilab oling. Endi solishtiringchi. To'g'ri topibsizmi? Agarda siz to'g'ri belgilay olmagan bo'lsangizda, balli bo'lam deb ayta olaman. Chunki siz harakat qildingiz. Shuni o'zi bilim olishga talpinganligingizning dalolatidir. Ifodani bajarishda davom eting. Qiymat 80 ga teng. Solishtiring va o'zingizni baholang. Ana endi 40 va 80 soni yozilgan rasmni toping. Demak, ushbu rasm Buxtarmen suv ombori va u Irtish daryosida joylashgan ekan. Uning eni 40 km, chuqurligi esa 80 metr ekanligini bilib oldingiz. Topshiriqni xatosiz va chiroyli bajargan bolajonlar, mana bu gullar sizlar uchun. Bolajonlar, darsdan so'ng qolgan misollarni shu tariqa bajaring. Siz albatta buning uddasidan chiqasiz. Keyingi topshirig'imizda sizga mana bu 3ta misoldan bittasini tanlash ixtiyori beriladi. Misollarni ko'rib chiqing va bajara olishingizga ko'z yetkizgan
bitta ifodani tanlang. Bu yerda shuni ham aytib o'tishim kerakki, birinchi misolni tanlasangiz, ofarin deyman. Ikkinchi misol yashang. Uchinchi misol esa yaxshi so'ziga sazovordir. Misolni yechishda amallar tartibiga rioya qilish esingizdan chiqmasin. Ana endi tanlagan misolingizni yeching. Javobini tekshiring. To'g'ri yecha olgan bo'lsangiz, bu darsimizning o'z oldiga qo'ygan maqsadiga yetdi deganidir. Barakalla, bilimdon bolajonlar. Darsimiz o'z yakunini topmoqda. Shu sabab bajarishingiz kerak bo'lgan topshiriqqa diqqat qiling. 8-betdagi birinchi topshiriqni davom ettiring va favvora rasmini chizing. Bundan tashqari yana internet tarmoqlaridan suv omborlari haqida ko'proq ma'lumotlar yig'ing. Ana endi dars mobaynida bajargan ishlaringizni mana bu smayliklarning qaysi biriga qiyoslar edingiz? Yashil va sariq smayliklarni tanlagan bo'lsangiz, men juda ham xursandman. Qizil rangli smaylikni tanlagan bo'lsangiz-da, kayfiyatingizni tushirmang. Ishonchim komilki, o'z ustingizda ko'proq ishlasangiz, albatta yutuqqa erishasiz. Bugungi darsimizni ustozingiz bilan muhokama qiling. Ustozingizga beradigan savollaringiz bo'lsa, tortinmang. Berilgan topshiriqlarni a'lo darajada bajarishingizga tilakdoshman. Qo'lingizni tez-tez sovunlab yuvib, niqob taqishni unutmang. Keyingi darsimizda uchrashguncha, xayr, omon bo'ling.